Orzu nimadir xato ish qilganda aytasiz. Orzu nimadir xato ish qilganda? Mhm. Anglizcha gap. Crazy. Да. Eng ko'p ishlatadigan gaplaringdan biri. Qornim och. Bu ham bittasi, lekin boshqa variant. Zerikdim. Bu ham bittasi, boshqa variant. Mana ertak съёмка m bor. To'g'ri. Nimadir yaxshi ish qilsam, nima deysiz? Sig'ilib. Orzu sani jahling chiqazganda aytadigan, ishlatadigan gaping. Orzu, bor, yo'q. Yo'q, boshqa variant. Mushuni qo'y. Boshqa variant. Yoqmayapsan, kel. Yo'q, boshqa variant. Orzudan bepatvosan. Aha, o'zimiz adashyapti. To'g'ri. Rosa ko'p ishlataman shu Ha, bu ko'p gapni. ishlatilyapti. Bu ishdan chiqib menga telefon qilib nima deysiz? Bugun iftorga nima yeymiz? Yo'q. Choy damlab qo'yganman. Nima choy? Limonli choy. Eng ko'p mani chaqiradigan, ertalabga kechgacha shunaqa deb yonimga keladigan. Abla? Voy, joyida aytding. Eng ko'p Orzuga ishlatadigan gapimiz. Nima edi? Qo'y. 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 Eslolmayapman lekin. Nega eslolmaysiz, Siti? Orzuga ko'p gap aytaman. Biz ertalabdan kechgacha o'sha gapni takrorlaymiz Orzuga. Mushuga temaga. Sani eng katta problemang. Telefoni память to'lishi. Boshqasi. Qornim ochligi. U ham katta problema. Undan yana bitta kattasi bor. Kiyimga olishim kerakligi. Ha, ko'p ekan, a? Boshqasi lekin. Pul topishim kerak. To'g'ri. Oxirgi paytlarda ko'p ishlatayotgan gaplaring bittasi. Gapingni oxirgi paytlarda ko'p ishlatyapsan-da shuni. Zerikdim. Zerikish endi u doimiy, oldindan. Oxirgi paytlarda deyapman. Qornim och. U ham oldindan bor. Oxirgi paytlarda seni qiynayotgan narsalardan bittasi bu. Tishimga bir qo'yishim kerak. Yo'q, u ham emas. Voy, nima? Yaxshilab eslasang, esingga keladi. Yana bitta narsa bering, qo'shimcha, yaqinroq. Oxirgi paytlarda nima problema qiynayapti seni? O'zing bilan bog'liq. O'zim bilan bog'liq. A, sevgi dema. Yo'q, sevgi, yo'q, sevgi emas. Tashqi Tashqi. Tashqi tomonlama. Sani Semirvonman. Aha, nima deyapsan o'shancha? Ozishim kerak. Ozishim kerak deyapsan. Ha, o'ldirding buni, o'zim topib berdim shekilli. Ozishim kerak, ertalabdan kechgacha bo'ldi. Qattiq dietaga o'tiraman deyman. Ha, tushunib qilyapsan bu ishni. Yo'q, qilaman. Yaxshi, tartiblisan.